agap hamkasb pchv my quel kursimizni demak oltinchi darsiga xush kelibsiz bu darsimizda siz bilan boshqa fayllarni demak bir biriga bog'lash ya'ni require include funksiyalarni ko'rib o'tamiz shu bilan birgalikda globalьnый massivlarni demak aynan get hamda postlarni forum orqali bir qator ko'rib o'tamiz shu bilan birgalikda tekst faylni ichiga yozish uni o'qib olish orqali kichkinagina mashqcha bajarib sizga demak ajoyib topshiriq bilan bugungi darsimizni xudo xohlasa mustahkamlaymiz поддержкаlaringiz uchun katta rahmat darsga marhamat demak tasavvur qiladigan bo'lsak şey, bizda shunaqangi funksiya borki u ikkita parametr qabul qiladi bittasi o'sha massivni ma'lumotlari ikkinchisi o'sha massivni qanaqa ustunlar bilan qanaqa ketma ketlikda chiqarish kerakligi bo'yicha parametrlar umumiy funksiya oddiy aynan hashush chiqaradida keyin tablimiz th bilan birgalikda tr bo'lib birinchi qatorini demak ishga tushirib beradi и qiladigan ishimiz head massivni aylantirib uni aynan nomlarini qo'yib chiqadi то есть mana pastda uni misol holatda qilganman bitta header degan funksiya bor uni name degan maydonini mahsulot nomi brendi mahsulot brendi priysi narxi degan massiv elementlari bor shu massiv elementlari ketma ketlikda aynan shu ko'rsatilgandek mahsulot nomi brendni narxi chiqsin deb qo'yilgan keyin o'sha ketma ketlik chiqarildi pastidan keyin t bodi bilan asosiy jadvalimizni ma'lumotlari chiqyapti mana mana bu ma'lumotlar, malumotlar. agarda как бы ajratishni xohlasangiz bunga th qo'yib qo'ysak ham bo'ladi shunda ozgina жидioq ko'rinadi endi pastda produksiyaga asosiy massiv ma'lumotlari bor uni ichidan har bir mahsulotimiz alohida massiv hisoblanadi и har bir mahsulotni maydonlari bor то massiv buni brend name price degan maydonlari bor keyin ularni qiymatlari bor endi biza heder massivimizni oldin Uh, forage bilan tepa qismi ketma ketlikda chiqaryapman uh, pastida esa asosiy massivni ar nomosida qabul qilib olib uni har bir ma'lumotini har bir ma'lumotini biza demak item degan o'zgarishga forage bilan beryapman keyin har bir qatorni demak tra tr qilib ochib yopyapmiz keyin uni ichida aynan massivni ichidagi katta massivni aylantiryapmizu forage bilan arni uni ichidagisini itemga beryapman endi bu ham massiv uni ham foric bilan aylantirib forech bilan aylantirib har bir maydoniga murojaat qilmoqchiman faqat murojaatimni bu massivni o'zicha yozilgan ketma ketligida emas e'tibor qilgan bo'lsangiz mana har xil ketma ketlikda birinchisida brend keyingisida prayse boshlangan aynan hederimizni ketma ketligi bo'yicha chiqarmoqchiman buning uchun bularni nomlari name brend price bu nomlar bilan bir xil bo'lishi kerak mahsulotni keyslari nomi bir xil bo'lishi kerak demak heder bo'yicha chop etayotganimda hederimni keyni hamda keyin hamdaoman no, m manga key kerak bo'ladi xolos demak key qilib mana bu nam degan so'zni olamanda asosiy item ya'ni mana bu bitta mahsulotni maydoniga murojaat qilyapman ya'ni name deganni chiqarib berdi ko'ribsizki ketma ket name brend price chiqishi kerak name brend prie chiqyapti endi asosiy bu yerda ish undan emas asosiy ish bizda aynan funksiyamiz borki bu funksiyamizni qiladigan ishi demak xohlagan massivni beramandeb xohlagan <imitation> maydonlarim ustunlarimni yozib bersam shu bo'yicha chiqarib beradi asosiy qiladigan ishi shu hop bu, bu funksiyamiz tasavvur qiling hozir faqatgina indeks pchva emas boshqa sahifalarda ham ishlatishimiz kerak bo'ladi buning uchun nima qilamiz buning uchun bu funksiyani hamma joyda то ест yana bitta fayl ochadigan bo'lsam no, tasavvur qiling produktsmas misol uchun workers ln workers точка php и bu yerda ham e, biza qanaqadir bir deyam, ma'lumotlarimiz uh, bor xodimlarni ma'lumotlari bor o'sha no, xodimlarni ma'lumotlarini xo chiqarishim kerak ularni har safar mana bunaqangi konstruksiya holatida yozib workers wor, degan php ichida yana qaytadan дублировать kodimni qilib o'tirganimdan ko'ra demak man buni hozir универсальный funksiya qilib yig'dim но no, bu funksiyaga bu yerda unga доступ yo'q buning uchun manga доступ bo'lishi uchun indek phpgi mana shu funksiyani alohida bir fayllar ichiga yig'ib qo'ysam чтобы man uni xohlagan joyimda chaqirib xohlaganimcha ishlata olishim uchun buning uchun bizaga demak aynan shu require include funksiyalari kerak bo'ladi bularni qanaqa ishlatamiz keling bitta fayl ochaman nomi fank bo'lsin ya'ni funksiya php php kodimizni ochamizda uni ichiga funksiyamizni chaqirib qo'yamiz bo'ldi bu funksiyani endi xohlagan joyda ishlatishim kerak bo'ladi misol uchun manda hozir index pchp ichiga chaqirishim uchun shu faylni o'zini demak shu joyga require qilishim kerak require demak require qilib chaqirayotganingizda xohlasangiz qavs qo'yib keyin ya'ni bittalik apostrof yoki juft qo'shtirnoq ishlatishingiz mumkin bittalik qo'yamizda yonida bo'lgani uchun fank точhкa php aхani so, qilaman fs hech qanaqa xatolik ko'rayotgan bo'lsangiz ya'ni indeindek ph ichida hech qanaqa faylni o'zi yo'q mana funksiyamiz show table ishlatilyapti mana o'chirib ko'ratish mumkin mana hozir man uni chaqirmayapman lekin kommentariya ostidan chiqarsam demak yana qaytadan o'sha funksiyaga murojaat qilyapman endi shu funksiyaga murojaat qilayotganligimni yana bir isbotlashimiz mumkin misol uchun bu yerga man color degan maydon qo'shamandi bunga red deyman bunga esa mana ikkinchi xator qilib yozaman color bu yerda u black deyman endi qarang bu yerda u uh, chiqmaydi sababi biza hederga ro'yxatdan o'tkazmadik uni xohlasak demak shu joyga color rangi deymizda de. yozib qo'ysak uchinchi yozdim mana ko'rayotgan bo'lsangiz bu bularda to'rtinchi bularda ikkinchi yotgan bo'lishiga qaramasdan aynan rangi degan maydonni uchinchi qilib yozganim uchun he uchinchi holatda chiqyapti eng qizig'i hozir mana bu yerda funksiyani o'zi yo'q u alohida faylni ichida endi bu bizga nima beradi bu bizga workers php ichida ham o'sha faylni chaqirish imkoniyatini beradi require endi bu yerda man uni qavs qo'yib keyin apostrof ichiga yozayotgan bo'lsam bu yerda hech qanaqa qavssiz shundoq o'zini yozib ham ko'rsataman тоест ikkalasi bir xil keling demak bizaga nima berishimiz kerak bo'ladi workers degan massiv bo'ladi ularni ichida har biri massiv ularni ichida name bor misol uchun panda ularni uh, okay, emaili bor qanaqadir so. uh, bir panda kuchukcha test точка ru keyin uni telefoni bor misol uchun любой bir plyus to'qqiz to'qqiz sakkiz to'qson to'qqiz bir ikki uch to'rt besh yeah. olti yettiegan okay, keyin shunaqangi xodimlarimizdan bizada xuddi shunday xodimlarimizdan demak ikki uchtasi bor deb tasavvur qilsak kopi qilaman deb bu yerga misol uchun fox vulf fox degan massivim bor endi shu massivlarimni chop etish uchun manga biror bitta yana massiv kerak bo'ladi uni ichida faqatgina ustunlar nomi ya'ni qisqa nomi keys nomi hamda uni chiroyli tasniflangan nomlanishi misol uchun name bizada name bizada ism ismi bo'lsin yoki ism email bizada nima elektron pochta bo'lsin elektron pochta

ro'yxat deb chiqyapti endi ro'yxat hozir uni o'zgartirganim yo'q bu yerda ko'rib turganingizdek biza bergan massivimni и e, biza bergan ustunlar bo'yicha chop etib beryapti то qiladigan ishimiz osonroq bo'lsin u yoqdan bu yoqqa o'tishimiz uchun keling demak shu yerga bitta a qo'yamanda bosh sahifaga mahsulotlar ro'yxati deyman i e, shunga bossam mana ro'yxat degan so'zda mahsulot nomi mahsulotlarimga o'tdim to'g'rimi endi o'sha mahsulotdagi indeks php ga o'tamanda bu yerga workers точка php deymanda xodimlar ro'yxati deyman ko'ryapsizmi de, xodimlar ro'yxatiga o'tyapman и mahsulotlarga o'tyapman ya'ni bu yerda xulosa qilib aytishingiz kerak bo'ladigan narsa demak dasturlashtirish tillarida misol uchun phpd ham ma'lum bir qayta qayta ishlatiladigan funksiyalarni boshqa bir faylda murojaat qilishimiz kerak bo'ladigan vaqtda uni bitta faylga yig'amizda keyin uni xohlagan joyda require qilishimiz mumkin tushunali asosiy mag'z shundan iborat endi bitta tomoni borki require bilan includeni farqi bor ya'ni hozir includeni ham ko'rsataman bosh sahifada mana hech qanaqa o'zgarish yo'q ko'rayotganingizdek bu buyoqda aynan biza require qilyapmiz bu yerda esa biza include qilyapmiz farqi nimada farqi shundan iboratki agarda bizada agarda bizada qanaqadir bir xatolik uh, bo'lib qolsa misol uchun fayl topilmadi to'g'rimi tasavvur qiling biza hozircha u funksiyamizni chaqirib turganimizcha yo'q bizaga faqatgina warning keladi xolos ya'ni warning degani shuki biza uh, tepada inkludimiz xatolik bergan bo'lsa ham bu yerga oky degan eho berib qo'yaman ko'rayotganingizdek okeymiz ishlaydi то есть bizar xohlasak bu warningni yopishimiz mumkin как бы u bizani asosiy kodimizni ishlash jarayoniga hech qanaqa ta'sir ko'rsatmaydi bu inkulidni farqi shunday bo'ladi agarda biza requiredi o'sha ishni qilsak hammasini olib tashladim чтобы sal qulayroq ko'rinishi uchun bu yerda уже biza фатальный ошибка olamiz ya'ni фатальный bilan worning farqi shunday bo'ladiki фатальный error aynan xatoli kodimiz umuman ishlashdan to'xtaydigan holat bo'ladi warning esa xatolik bo'lgan joyda ya'ni ogohlantirish olamizda keyin o'sha kodimizda yana davom etib ketamiz tsh includ bilan requireni asosiy farqi shunday bo'ladi endi no, qaysi biri qachon ishlatilishi kerak bo'ladi но shunaqa tomoni borki requireimiz asosiy bog'lanayotgan funksiyamiz yoki bog'lanayotgan faylimiz juda judaham muhim bo'ladigan bo'lsa demak uni require ishlatganimiz ma'qulroq sababi uni orning holatida bilmasdan o'tkazib yuborishimiz mumkin bo'ladi agarda biza require ishlatadigan e, include ishlatadigan bo'lsak biza uni demak qachon ishlatamiz uni ichida ma'lum bir miqdorda u qadar katta фатальный критический holatga olib kelmaydigan funksiyalar yoki qanaqadir bir ma'lumotlar bo'lsa ishlatsak bo'ladi ну no maslahatim imkon qadar require ishlataverasizlar endi require bilan inkludeni shunaqangi funksiya turi borki ularni nomi aynan once deb ataladi de. yani require once i e include once bular nima once bir marta degan bir nima uchun kerak bo'ladi bizga u qarang man hozir funksiyani orqaga qaytaraman i e show table sho qarang bizda oky bo'lyapti mana bu mahsulotimiz chiqyapti hammasi норmalni to'g'rimi lekin shu require n, ya'ni umuman indek p uzunligi fayllarni kodi гдe tо o'n ming yigirma ming ellik ming qayerdadir shu requireni qilib qo'yganmiz и pastroqda adashib yoki bilmasdan ну bo'ladi yana bir marota re qilib ubordik bunaqa holatda nima bo'ladi bunaqa holatlarda bizar фатальный ошибка olamiz фатальный ошибка ni tushuntirib bersam kannot redekler re qaytadan declare e'lon qilish qaytadan shou tabelni man demak oldingidek e'lon qilolmayman deyapti buni sababi nimada gap shundaki require hamda includni qiladigan ish shuki bu bog'lanmoqchi bo'lgan faylimizni shundoq kodini shundoq oladida control c require qilayotgan joyga control v qiladi endi phpda bilasiz function bilan e'lon qilingan biror bitta nom misol uchun show table degani yana pastroqda qaytadan uni yana function berib show table deb yozaolmaysiz unaqada siz redicler holati bo'lib qoladi o'shaning uchun ham sizda hozir fatalni error berib qoldi buni qanaqa oldini olishimiz mumkin buni biza demak ikkala holatida ham once degan funksiya bilan chaqirsak bo'ladi unaqada hech qanaqa ошибка bo'lmaydi bunga sabab agarda bizlar bilmasdan buni уже chaqirgan bo'lsak pastda yana chaqirmoqchi bo'lsak tepadagisi chaqirilganligi уже ошибкаmiz игнорировать qiladida yerda qayta qayta chaqirilganlikka e'tibor berilmaydi tushunarlimi require e include bularni asosiy uh, vazifasi nafaqat funksiyalarni bitta joyga yig'ishimiz mumkin shu no, bilan birgalikda biza chayst kodlarimizni html kodlarimizni ma'lum bir hed degan php ochib qo'yib uni ichidagi joylashtirishimiz futer php deb ochib qo'yib uni ichiga misol uchun skript jslarimzni hammasini yig'ib qo'yib keyin butun boshli fayllarimizni tepa va pastiga o'sha require orqali yoki include orqali ularni chaqirib faйleviy sistemamizni yanada oddiyroq qilishimiz mumkin bu nima uchun kerak bu nima uchun kerakligi shundan iboratki tasavvur qiling kol ostingizda ellikta veb sahifa bor bir biridan farq qiladigan ichida kodlari bilan to'g'rimi elliktasida no, ham bir xil demak o'ntadan ortiq bo'lgan css nu man ozgina драmatiчески qilyapman o'ntadan ortiq bo'lgan css javascript kodlari bog'langan endi qaysidir bittasida no, yangi fayl yangi nima deydi plagen joylashtirishimiz kerak bo'lyapti veb saytimizga u esa alohida javascript yoki okay, alohida css fayl endi nima qilamiz har birini ichiga agarda mana shunaqa hozir yozayotgan strukturamizdek alohida alohida workspec uchun ham alohida indek php uchun ham alohida html faylni ochib qiladigan bo'lsak elitasiga o'sha yangi faylimizni подключен qilib chiqishimiz kerak bo'ladi buni qilmasdan demak hamma elliktasida qayta qayta takrorlanayotgan o'sha futerdagi hederdagi подключения bitta e, faylni ichiga yig'amizda i hammasiga o'sha faylni подключен qilib chiqamiz keyin esa o'sha подключение qilingan bog'langan faylimiz ichiga yangi faylimizni qo'shishimiz mumkin o'zgartirishimiz balkim biror bittasini удалить qilib yuborishimiz mumkin umumiy holatida proyektimizda o'sha обновления sodir bo'ladi require uh, includelar judayam bizani uh, ishimizda aynan fayloviy sistemamiz ya'ni loyihamizni strukturasiga judayam katta yordam beradi sababi bir faylni ikkinchi faylga bog'lab ketishimiz zarur bo'ladi hali fayloviy struktura bo'yicha hali o'tamiz hozir demak print ketin shu fayllarimizni bog'lab bog'lab ishlashni ko'rib o'tyapmiz hn endi keling shu joyda ozgina bir vazifacha berib keting PHP ga o'xshaydigan demak shu yerda shunaqangi funksiya qilingki shunaqangi funksiya qilingki 3-chi parametr qilib 3-chi parametr qilib berilayotgan ma'lumotlarning ichidan qaysi ustundagi ma'lumotlarni umumiy summasini hisoblash kerak bo'ladi o'shani nomini yozsin misol uchun bizda hozir mana bu nimada mahsulotlar jadvalimizda narxi degan ustun bor a uni nomi adashmasam price degan demak bizar shu joyda show tablega price degan so'z bilan string qiymat qilib jo'natayliki bu funksiyamiz shu ma'lumotni qabul qilib olsinda ya'ni uchinchi paramet parametr qilib qo'shasizlar uni iloji boricha demak uh, majburiy emas qilib qo'yinglar ya'ni bu yerda biz price deb ochasizlarda e, price deb debma field name deyilar ustun yoki maydon nomi deysizlarda buni pustoy string qilib qo'yinglar keyin agarda o'sha maydon bor bo'lsa deb tekshiringlar endi qiladigan ishingiz nima o'sha fild naga kelyotgan jadvaldagi ichidagi qaysi maydon nomi yozilgan bo'lsa shu maydon nomlarni summasini hisoblanadida oxirida demak uh, итоговый yoki bo'lmasa jami nimasi narxi degan so'z bilan uni natijasini chiqarish kerak bo'ladi tushunarli bu funksiyamizni hamma joyda ishlatish imkoniyati bo'lsin bu require include uchun edi endi siz bilan super gглобальныy o'zgaruvchilar haqida gaplashsak şey. super globalьныy o'zgaruvchilar bu dasturni xohlagan joyida murojaat qilish imkoniyatini beradigano'sha php dasturini php dasturlash tilini ichida mavjud bo'lgan o'zgaruvchilar hisoblanadi ular uh, or orasidan hozir biz siz bilan get hamda post ustida ish olib boramiz то ularni o'rganishimiz kerak bo'ladi bular bizarga nima uchun kerak bo'ladi bular aynan ma'lumotlarni qabul qilib ya'ni misol uchun forumdan ro'yxatdan o'tayotganda ma'lumotlarni to'ldirayotganda yoki bo'lmasa ma'lum bir iddagi ma'lumotni so'rash kerak bo'ladigan bo'lsa get hamda post metodlaridan foydalanamiz bularni demak hozir oddiy bir forum teglari bilan ishlash orqali tushuntirib o'tsam forum tegimiz aynan htmlda işte action maydoni bor atribut bor bu aynan forum ichidagi maydonlar murojaati ya'ni ichidagi to'ldirilgan ma'lumotlar qaysi sahifaga aynan shu manipulyatsiya обработка uchun qayta ishlanishi uchun boradigan manzil yoziladi agarda siz o'zini проста так hech nima yozmasangiz aynan murojaat bo'layotgan sahifani o'ziga qaytib keladi agarda alohida bitta faylga jo'natmoqchi bo'lsangiz demak bitta funksiya massiv ochamiz misol uchun biror bir add.php tochka php bo'lsin mana shu yerda uni qabul qilib olishim kerak demak o'sha faylning nomini yozaman add.php yoki bo'lsa, u papkaning ichida bo'lsa papkaning ichida masalan, uchun skript papkani ichidagi add deb yozishingiz mumkin yoki bo'lsa, umuman bir manzilni ko'rsatishingiz mumkin bo'ladi keyin qilagi bu yerda metod yozishimiz kerak bo'ladi ya'ni metodlar hozir bizda ikkita get hamda post Bularning farqi nima nimadan bo'ladi? bularni farqi shundan iborat bo'ladiki get orqali so'rovlarimiz aynan brauzerimizni mana bu link sahifasida ko'rinib turadi to query holatida a post esa demak bu aynan o'sha jo'natilayotgan ma'lumotni o'zida jo'natib ketadi ya'ni ular tepada linkda ko'rinmaydida bu ma'lumotlarimiz post holatda ketadi hozir o'shani farqini ham bir qator ko'rib o'tsak keling demak birinchi navbatda hozir man sizlarga get qilib jo'natib ko'rsam bitta imput ochamizda hozircha tekst bo'lsin i unga name bersak biror bir misol uchun ism deyman keyin biza ma'lumotimizni jo'natishga ishni boshlaydigan bu knopkamiz battincha bo'lsin oky fbesh mana bu yerda bu yerda demak inputim hamda oky tugmachamiz bor shu form ichidagi ma'lumotlarni obrаботка qilishimiz uchun endi hozir mana ma'lumot yozamanda qarang test deyman okiy bosaman i sizga ko'rinyaptimi yo'qmi tepada ad nuqta php ichida so'rov ism teng test degan qiymat bor hozir sizda brauzerda tepada ko'rinmay turgan bo'lishi mumkin video orqali maydaroq bo'lishi mumkin shuning uchun keling sal boshqacha usulda ko'rsataman посмотреть kodiga kirsangiz network degan joyi bor su joyda man hozir qaytadan f eph bosaman ko'rayotganingizdek add nuqta phpga so'rov belgisi ism teng test degan qiymat kelyapti ko'rayotganingizdek bu nimani bildiradi bu degani hozir biza get orqali naim aynan namni ichida ism degan maydonga test degan qiymat borayotganligini bildiradi тоесть bu yerga man ismmas biror bir misol uchun yosh deb yozib bosh sahifaga qaytsamda и bu yerga misol uchun o'ttiz uch deb yozib okey bossam e'tibor qiling yosh degan maydon paydo bo'ldi sababi neim bu aynan imputni ichiga yoki boshqa forum elementini ichiga berayotgan namimiz get ichida qabul qilib olinadi hozir uni ham ko'rsataman metodimizni hozir tushunishingiz kerak bo'lgan narsa shuki agarda get bilan zаpros jo'natsangiz bu yurelda to'liq ko'rinib turadi ya'ni agarda sizda bitta emas гde to bir ta, ta, 30 ta maydon bo'ladigan bo'lsa yu tepada shunaqa uzun bo'lib ketadi o'sha tomonga e'tibor qilishingiz kerak bo'ladi endi yani, buni ichiga bosganingizdan keyin mana bu yerda zaprosngizni nomi aynan get ekanligini ko'rsatib beryapti endi qarang yani, agarda siz metodga post yozib jo'natib ko'radigan bo'lsak masalan, hozir bizda yosh turibdi to'g'rimi 30 deyman oky bosaman endi qarang adida phpni ichida oldingidek so'rov ya'ni q holatlari ko'rinib turgani yo'q zапроsimiz aynan jo'natayotgan yosh maydonni ichidagi qiymati bilan ko'rinmayapti bu degani u yo'q degani emas agarda biza uni un, ichiga kirib payload qismiga o'tsak mana bizani jo'natayotgan qiymatimizni ko'rishingiz mumkin xuddi shu paylvodni getda ham ko'rishingiz mumkin endi bu ma'lumotlarni qabul qilib olish qanaqa bo'ladi buni keling man mana bu adid phpni pastroqqa qo'ysamda tepada ochib qo'yamiz mana endi qarang shu yerda ikkita massivni to'liq chiqarsam ya'ni globalniy massiv birinchisi post ikkinchisi get bo'lsin fpash e'tibor qiling bu yerda birinchi post ichida de, yosh degan maydon hamda o'ttiz degan qiymati borligini ko'rsatyapti a ikkinchi arrayimiz ya'ni get globalniy переменный u o'zgaruvchi lekin uni tipi aynan massiv hisoblanadi get ham post ham bu пустой sababi biza forumimizda post zapros bilan jo'natayotganligimiz uchun endi keling man buni get qilamanda qaytadan bosh sahifaga o'tib qirq to'rt deyman jo'nataman qarang endi уже birinchi arraam ya'nii postni arreyi пустой turibdi lekin uже getniki ichida qiymat bor tushudim то ест siz post yoki get bilan jo'natish o'zizga bog'liq bu yerda faqatgina ma'lum bir писк holatlar bor ya'ni misol uchun sahifalarni ichida paginatsiya qilib boradigan bo'lsangiz unaqada get orqali qilgan ma'qulroq forum ichidagi ma'lumotlarni demak maksimальный postdan foydalanib jo'natishingiz mumkin qaytaraman yana o'zizga bog'liq bulari keling demak man hozir hammasini post orqali jo'natishni qilsam manga demak get orqali emas post orqali jo'natish muhim deyman bu yerga yoshni misol uchun yigirma ikki deymanda jo'nataman mana yosh yigirma ikki endi shunga biza murojaat qila olishii mumkin ya'ni shu yerda exo post massiv bo'lganidan keyin massivimiz bizda тоесть nom bilan murojaat qilsam bo'ladi nom bizada yosh yigirma ikki ya'ni xohlasak buni biza mana qilsak bo'ladi hash birga o'rab birni yopamiz hop hop и синтатический ошибка bu degani biza buni to'g'ridan to'g'ri ichida emas ozgina nuqta bilan bir biriga yopishtirib chiqarsak yigirma ikki misol uchun foydalanuvchi yoshi yigirma ikki degan qiymatni olishimiz mumkin demak bizada de, bemalol forum elementlarimizni naym beramizda keyin uni phpda obrаботка qilishimiz mumkin endi keling demak ozmuncha ma'lumotlarimizni sal boyitsak то bu yerda biza nam qo'yaman i placeholder qilib nima desak ism familiyani kiriting deymiz bu ketdi endi keyingisi imputimizni tipi a, number bo'lsin unga nameiga age deyman i place demak biza yoshini kiriting deymiz keyingisi selectdan foydalanib ko'rsak select ichida demak biza ham unga ham name beramanda department deyman bu bo'lim bo'lsin e, un i uni ichida option orqali ma'lumot kiritsak optionimizda bilasiz optionlar ochilib yopiladigan orasida bu foydalanuvchiga ko'rinadigan qismi value esa demak bu aynan shu dasturchiga и e, обработка qilinadigan ma'lumotimiz kodda ko'rinadigan qismi hisoblanadi shuning uchun bu yerga demak foydalanuvchiga tushunadigan qilamiz dasturchi dasturchilar das bo'limi bu yerda misol uchun developers deyman keyingisi designerlar bo'limi и designers. Designers. agar to'g'ri yozgan bo'lsam keyingisi bizda tasavvur qiling gендерный holatini ham yozib ketinglar то erkak ayol degan ma'lumoti buni labelga o'rab ketganimiz yaxshiroq чтобы erkakdagi erkak so'zi bilan radio battini tanlash oson bo'lishi uchun input radio unga ham neim beraman name bizada misol uchun gender bo'lsin imput radioga esa valu berishimiz kerak bo'ladi misol uchun er yonidan erkak degan so'z yozamiz xuddi shuni demak bu yerga ayol qilamiz ayol qilamiz ketdi gender qismi oldiga keyingisi aynan dasturchimizni yoki xodimimizni nimalar bilishini galochka orqali ya'ni chek boks orqali belgilashni ham yozib ketsak buning uchun demak bunga ham shu labelga qo'yib ketaveraman faqat bu yerda imi tipi chek boks bo'lsin deyman nemi misol uchun bizada bir nechta ma'lumotlar -mal -mal bo'ladigan bo'lsa skills degan bo'ladi uni massiv qilib yig'ishim kerak bo'lsa chek qilib qo'yaman xolos i yonidan vao qilamanda bu yerda nimalar bilishi misol uchun bu yerda js xuddi shu holatida demak biza labellarimizni bir nechtaga oshirsak bo'ladi keling mana bularni orasiga ozgina farq bo'lishi uchun pni ichiga qo'yib ketay keyin уже label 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 deb yoniga qo'yib ketsak bo'ladi faqat buni ham pga olib bunga misol uchun hash oltida biladigan texnologiyalari deymiz xuddi shu qilayotgan ishimizni esa xuddi shu qilayotgan ishlarimizni esa bu yerga ham berib ketsak так yana mana bu qiymatlarni o'zgartiramiz php deyman mysql squl keling bir efsh bosib ko'rsating nima chiqayotganligini ko'rayotganingizdek bir ketin keti chiqyapti faqat manga hozir nima qilinglar qulayroq bo'lishi uchun sal chiroyliroq bo'lishi uchun keling man p ga o'rab ketaman hammasini endi ssiz yozgim yo'q hozir o xudo xohlasa saytlarda ko'rsataman ularni ketyapti полностью ma'lumotlarimiz jins boshqa boshqa ma'lumotlar xohlasak buni b ga qo'yib ketsak bo'ladi ja nima ko'plig qo'yayotgan bo'lsa misol uchun yonma yon chiqib turaveradi endi chekboks ketdi radio ketdi input select ketdi endi bitta nima qoldi chek area undan tashqari albatta date timelar bor corslar bor ну основной ular уже inputimizni hech qaysi bilan farq qilmaydi name bersangiz bo'ldi hammasi olinadi cheks area cheks areamizga namga misol uchun info deymanda qo'shimcha ma'lumot deb so'raymiz то ес place holderga aytamiz qo'shimcha ma'lumot qo'shim ma'lumot все so, endi shu ma'lumotlarni qabul qilib olishimiz kerak to'g'rimi keling bir prosta tak ma'lumot to'ldirsam ayol, JavaScript, php qo'shimcha e ma'lumot demak uh, front front end qismida ishlash yoqadi deb yozsin и man buni okay qilib yuboraman e'tibor qiling bu yerda Uh, ma'lum bir hozir undefined array k deb aytayotganini tushuntirib bering bu bizada aynan yo'q bo'lgan o'zgaruvchiga murojaat bo'layotganligi uchun sababi bizani mana tepada chiqarganimizni ko'radigan bo'lsangiz bu yerda name maydon age department gender skills i e, info bor xolos bu yerda yosh yo'q shuning uchun bizga warning beryapti xolos shuning uchun hayron bo'lmanglar buni shundoq chopi endi qarang bu yerda ma'lumotlarimiz kelyapti bularni hammasini demak bir qator o'zgaruvchilarga berib bularni demak ifodalashimiz mumkin yoki yani biror bir shtmlni ichida chiroyli qilib chiqarishimiz mumkin faqat shunaqa qilaylikki ma'lum bir maydonlarimiz bor bo'lsagina u mana bu arreimiz chiqsin ya'ni ma'lum bir maydonga majburiy qilib qo'ysak ma'lumotlarni to'ldirishga buning uchun birinchi navbatda indeks php ichidagi mana bu forumimizga прoсто qiladigan ishimiz required berib ketsak bo'ldi bunga bunga shunda bu orqaga qaytganimizda oky bossam vo requireed uzr ffsh mana oky bossam уже majburiy to'ldirish bor нормально но keling shu bilan birgalikda biz bularni to'ldirgani bilan yana bir qator bekintda tekshirib ketsak kelyapti endi qarang shu yerda biza demak yani, tekshirishimiz mumkin qanaqa qilib if funksiya um, bor e, bittasi emti degan bor ikkinchisi isset degan funksiya bor bu nima biri ikkinchisiga qarama qarshi tekshirish hisoblanadi empti bu ma'lumotimizn yoki o'zgaruvchimizni bo'shliqqa tekshiradi ya'ni пустой bo'lsa bizaga turg'i keladi isset esa ichida qiymat bo'lgandagina turg'i keladi t ya'ni hozir ikkalasini ham bir yozib ko'rsataman empty bo'lmasa deb yozaman empty bo'lmasa misol uchun namimiz deyman va iset ya'ni ichida qiymat bor bo'lsa qaysi biri misol uchun kelin departmenti bo'lsin shundagina mana bu printerimiz ishlasin deymiz tushundim mana hozir ishlayapti n no, orqaga qaytamizda bizada de department ya'ni mana bu dasturchilar bo'limi tanlanmaydigan holatni qilsak buning uchun birinchi navbatda selektimizni bitta qiymati yo'q holatini ham to'ldirib qo'yib ketinglar и tekshirib ko'ramiz <laughs> keyin mana qiymat yo'q to'g'rimi man hozir proсто to'ldiraman okеy hozir bizada chiqib qoldi nima uchun a departmentimiz e, pustoy bo'lib turibdiyu lekin bizada baribir ishlab ketdi tekshiramiz <laughs> ozgina tuzatish holatini qilib ketsam ya'ni iset bilan emtga tarifim sal noto'g'ri ketib qoldi to'g'rilab ketsam iset bizaga mana ustiga olib borganda ozgina kallamga kelib qoldi ya'ni bu yerda uh, if variable is declared and different than nol null. ya'ni noldan farqli va e'lon qilingan bo'lsa bizaga true qaytadi o'shaniki ekan shuning uchun bizada hozir department qiymati yo'q bo'lganiga qaramasdan bizada ishlab turibdi sababi department degan maydon e'lon qilingan o'shani uchun o'shaning uchun demak shu joyini to'g'irlab ketaman empty yo holatini qo'yib ketaman ya'ni teskari empty bo'sh bo'lmasa holatini qo'yib ketaman и e, ko'ribsizki mana пустой bo'ldi ya'ni bizada mana mana shu ikkita maydonim bo'lsagina ishlaydigan bo'ladi tushundimi endi keling ozgina ma'lumotlarimizni to'ldirsak js manjsd xabari bor misol uchun test qilaman mana ma'lumotimiz chiqyapti to'g'rimi endi qiladigan ishimiz bu yerda post get orqali ikkalasi ham bir xil Prosta bu yerda post o'rniga get deb yozasiz aynan shu forumda qanday murojaat qilayotgan bo'lsangiz shunga qarab yozilish kerak bo'ladi xolos endi qiladigan ishimiz nima keling shu yerda biza shu ma'lumotlarni xodimlarimiz ma'lumotlarini faylga yozib ketsak ya'ni txt faylga shu massivimizni chiroyli qilib joylashtirib chiroyli qilib yozib ketish holatini qilsak qanaqa bo'ladi keling birinchi navbatda biza uh, siz bilan workers degan txt fayl ochsam tht fayl ochdik buni ichiga ma'lum bir simvol holatida yozib ketamiz ya'ni butun boshli bitta qator ma'lumotlarni yig'amanda keyingi qator keyingi xodimimiz ya'ni keyingi ma'lumot holatida deb hisoblab ketamiz oralariga esa har bir so'zni ya'ni naim bilan egni orasiga bitta tayoqcha qo'yib ketaman xolos bu ajratib olish uchun bu prosta учебний holat ya'ni buni realni proyektda txt faylga yig'manglar albatta biza siz bilan hozir prosta faylni o'qish faylni ichiga yozish funksiyasini ham paralleln ko'rib ketamiz tushunarli endi qarang bu yerda qiladigan ishimiz nima erinmasdan bular hamma maydonlarni bitta o'zgaruvchiga har birini bitta bittama bitta berib chiqsak bo'ladi demak ya'ni aytmoqchi bo'lganim namga biza postni naymini bersam bo'ladi egega misol uchun postni egini bersam bo'ladi ну ma'lum bir hisob kitoblar uchun departmentga misol uchun biza departmentni ma'lumotlarini berib ketsak bo'ladi keyin genderga esa o'sha postdan gender maydonini berib ketsak keyin bizada skills ichida ko'rib turganingizdek arre holatida kelyapti ya'ni bu yerga biza uh, bir nechta ma'lumotlar yig'ilib kelyotganligini ko'rishingiz mumkin buni biza nima qilamiz buni biza xohlasak şey, bitta de skills degan string ochaman bu yerda keyin uh, forige bilan aylantirsak aynan shu postimizni skills degan maydonn то ест qilamizda postimizni skillsini aylantirsin eyin bu yerda Um, nima degan biror bitta o'zgarishga qo'yamizda и skillsni ustiga qo'shib ket atimni qilsak bo'ladi tekshirib ko'raykchi qanaqa ko'rinishda bo'ladi skills hoir fotalniy error plyus qo'yma dedi nuqta qo'yamiz jsni o'zi chiqdi то ест ikkita uchta ma'lumot как bы tanlab ketsak yonma yon chiqishi kerak mana uchalasini tanlaymiz ko'rishingiz mumkin mana 3 ta tanlanganligini yonma yon chiqardik endi qiladigan ishimiz shu 3 uchchala qiymatlarni olib bo'ldikmi то есть hamma qiymatlar 3 uchchala deb. endi qiladigan ishimiz mana shu workers.txt degan faylni ichiga yozishimiz kerak bo'ladi buni qanaqa qilamiz buni aynan biza bitta o'zgaruvchiga faylni nomini saqlab qo'yaylik Masalan, so, uchun fiyl name bo'lsin uni nomi workers.txt bo'lsin endi qiladigan ishimiz agarda qiymatlarimiz bor bo'lsagina bor bo'lsagina shunaqangi funksiya bor bu fayl put content deb aytiladi buni qiladigan şey, ishi birinchi demak maydonimizn ma, faylimizni de manzilini beramiz ya'ni fayl name o'zgaruvchinisini yozsak keyin yozmoqchi bo'lgan kontentimizni berishimiz kerak shu yerda ozgina osonroq bo'lishi uchun bitta o'zgaruvchiga data degan o'zgaruvchiga barcha mana bu o'zgaruvchilarimizni birma bir yozib chiqsam h department gender keyin esa skills deymanda bo'ldi oxirga demak yangi qatorga tushirishni ham yozib ketsak то ест sleash n qo'yamiz slesh n bizaga har safar qo'shilayotgan ma'lumotlarimizni tt faylga yangi qatorga tushirish uchun xizmat qiladi endi o'sha ma'lumotimizni datani shu yerga yozaman keyin esa bu yerda flajoklari bor flajoklar deganda aynan hozir mana bu yerga yozib ko'rsataman файл uh, put contents funksiyasini ochsak Бу ерда mana ko'rsatib qo'yibdi qanaqa flaжокlari bor File append ishlatamiz hozir siz bilan agarda fayl уже bor bo'ladigan bo'lsa oxiridan uh, qo'shib ketadi ustidan yozmaydida har safar demak oxiridan qo'shib ketish holati da bo'ladi то есть shu yerga shu fayl append deb yozamiz qolganlarini как bы o'qib ko'rishingiz mumkin описанияsi no. но bizlarga fayl uppenni o'zi yetib bortadi demak fayl put qilamizda и все сохранить qilib qo'yadi ustiga mana hozir tekshirib ko'rsak f fish hech qanaqa natija yo'q sababi biz hech nima qaytarmayapmiz но worker diqatdan ochadigan bo'lsak mana ma'lumotimiz saqlanyapti ya'ni yana bir f ffish bossam yana oxiridan qo'shib kelyapti то есть har safar ma'lumotlarimizni qo'shganimizda keling bu yerga o'zim ma'lumotimni kiritaman o'ttiz bir dasturchi js php mysql uh, dars o'tish ham yoqadi i okey qarang o'ttiz bir developers erkay js php mysql faqat nimani esdan chiqaribmiz uh, mana bu uh, tekst aren ichidagi qo'shimcha ma'lumotni yozmayapmiz uni demak yozib ketishimiz kerak bo'ladi uni yozmoqchi bo'lsak biza uni name info deb bergan ekanmiz o'shani bitta info degan o'zgarivchiga o'tkazsak shuni keyin o'sha infoni o'zini ham oxiriga qo'yib qo'yamiz info faqat imkon bo'lsa demak qo'shimcha mana bunaqangi maxsus simvollar qo'shib ketmasa bo'lgani bo'lmasa shartimiz ozgina buziladi так endi gap shundaki hozir biza ma'lumotlarimizni qo'shyapmizu qo'shdik mana oxirida dars o'tish ham yoqadi degan qo'shildimi lekin mana bu serverimiz ya'ni обраbotка qilib bo'lgandan keyin yana boshqatdan bosh sahifaga otishimiz kerak buni qanaqa qilamiz buni demak biza header degan funksiya bor buni qiladigan ishi demak bizani asosiy zaproslarimizni shapka holatini boshqaradi тос u yoqdan bu yoqqa otadi ma'lum bir holatlarni настройка qilishimiz mumkin hokazo bularni hali даскональный ko'ramiz hozir bittagina parametr yozishni ko'rsatsam uni nomi location i e, indeks php deb yozsam endi qarang nima bo'ladi f fpesh biza index ga qaytamiz ya'ni любой bir birov bir erjanov aziz desam yigirma ikki dizayner erkak и hech qaysini bilmaydi yoki bo'lmasa jeyson biladi test deyman окей ko'rayotganingizdek перезагрузка u yoqqa bor dedi adedi mana bu php и qaytib keldi sabab heder bizaga aytdi bajarib bo'lgandan keyin все mana mal mal bu sahifaga qaytib ketdi teshab ko'ramiz ko'rayotganingizdek ma'lumotlarimiz bu yerda qo'shilyapti demak bizani ma'lumotlarimiz qo'shilyapti endi pastidan shu ma'lumotlarimizni o'qib olib qaytadan chiqarib ko'rsatsam demak bu bizada indeks pch uh, ichida to'g'rimi forumimni yopib turaman и shu yerdan bitta hash er qo'yib bosa edi keyin phv kodlarimni ochsam bu yerda ham shu file name тоесть bizarni workkers точка txt faylni ochamande endi qiladigan ishimiz o'sha faylni полностью o'qib olishim kerak ichidagi hammasini qanaqa qilib keling data degan o'zgarish ochamanda phpda shunaqa fayl nima bor funksiya bor nomi fayl hisoblanadi birinchisi string fiyl namni berishim kerak keyin ikkinchisida bu yerda flaжокlari bor т hozir keling mana shuni dokumentatsiyada ham ko'rsatib o'tib ketsam

yoki bilan yozamizda ikkalasini ham bizga olib bersin ymiz endi qarang print r qilib datani chiqarib ko'rsak nima kelayotganligini ko'rishimiz uchun ko'rayotganingizdek bizaga massivlarimiz kelyapti nolinchi birinchi ikkinchi uchinchi to'rtinchi beshinchi bular har bir Bula qator oddiy string holatida bo'lyapti keyin bizar ularni nima qilamiz eksploit qilamiz ya'ni ma'lum bir simvol asosida ya'ni bizada hozir tayoqchamiz asosida har bir ma'lumotni ajratib ber deb aytamiz qanaqa qilib oldin demak biza qiladiga ishimiz datani o'zini aylantirishimiz kerak for forini ichida data as item bo'lsin yoki bo'lmasam worker bo'lsin endi shu yerda bitta o'zgaruvchiga beriylir misol uchun line deymanda shu workermi yoki teskari qilaylik desam ma'noli bo'ladi line bu qator hozir bizda har bir qatorim ma'lum bir ma'lumotni o'ziga saqlab turibdi o'sha qatorni bizar keyin eksploot qilamizda eksploot qilamiz delimiter ya'ni ajratuvchi belgi bu tayoqchamiz nimani ajratmoqchimiz lanni deyman endi esa biza workerni bemalol massiv bo'ladi faqat bu yerda nomlanish yo'q ya'ni nam boshqa boshqa holatlar yo'q bu yerda nol bir ikki uch to'rt deb ketadi o'shalarni biza demak уже chiqarishimiz mumkin qatga keling demak biza shuni tablega yozaman o esinizda bo'lsa bizda funksiya bor edi chiqarib beradigan mana mana bu funksiyamiz show table degan o'shani ishlatib ko'ringlar yaxshisi buning uchun esingizda bo'lsa nima qilamiz require qilamiz nimani Func.php ni. qiladigan ishimiz faqat bitta massivni ichiga yig'ishimiz kerak bu ma'lumotlarni esploat qilganimizdan keyin shuning uchun keling mana shu yerda list degan bitta massiv ochamanda massiv ochaman ochamandeb shuni bu yerga list to'rtburchak qavisde yozib ketsam то есть ustiga yuklab beraversin deyman keling hozircha tekshirish uchun print r qilib listni chiqarib ko'ringlar nima kelayotganligini ko'rishimiz uchun bu yerda sintaksisda fol ichingda gap bor deyapti nimaga man nuqta esimdi chiqarganim uchun qarang endi bu yerda keling mana buni sal chiroyliroq qilib p r e mana qarang endi har bir massivimiz то har bir qatorimiz massiv elementlarga ajratildi то е bitta qator bitta massiv elementi uni ichidagi tayoqchalari bo'yicha ajratdiydi ularni ma'lumotlarini ham biza massiv elementi qildik то есть nolinchi bizada ism familiya bir bizada yosh ikki bu bizada uni bo'limi uch bu gender to'rt bu qiziquvlari и e besh bizada nima uni nimasi infosi deylik hozir buni tozalab boshidan kiritamiz yani, tushunali hamma ma'lumotlarhim kelyapti endi qiladigan ishimiz shu listimizni shu listimizni Table shou tablega ber osak shou tablga berib uborsak faqat endi bizga header qismi kerak ya'ni qanaqa ustunlar bo'ladi i e ketma ketlik nima chiqadi e deb biza uni esingizda bo'lsa name berib unga nima deb yozuvdik chiroyli qilib name brend price deb yozuvdika oz muncha minut oldin bizada bu yerda yo'q ko'rib turganingizdek indeks raqamlari qo'yilgan o'shaning uchun head deymanda massiv ochaman endi har birini birin ketin nolinchi bizada ism to'g'rimi ism deyman bir bizada yosh yosh keyingisi bo'lim keyingisi um, biladigan texnologiyalar biladigan texnologiyalar keyingisi bizada qo'shimcha ma'lumot endi shu hedni ham berib yuboramiz manimcha ошибка bo'lishi mumkin sababi bizada oltinchi ma'lumot beshinchi ma'lumotimiz yo'qu так nima qildi ha pastda mana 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 chiqdi так biza mana bu prn o'chirib turaman hozircha ko'rganingizdek nimada xato qildim ketma ketlik manimcha noto'g'ri ketdi nimanidir o'tkazib yubordim bo'lim biladigan texnologiya o'tib qolibdi bizda bo'limdan keyin nima bor edi jins bor edi edn chiqardik o'shani kim biladigan texnologiyasi mana qarang mana undefined array besh degan xato kelyapti sababi beshinchi qatorimiz bizada pустой bo'lgani uchun endi keling hammasini o'chiramande hammasini o'chiramande ma'lumotlarni kiritsak boshidan uh, hozircha пустой to'g'rii так inputimizni ichiga xohlasangiz ya'ni tekst arealarimizga nima qilsak bo'ladi majburiy qilsak bo'ladi required keyin uh, bularni orasidan ma'lum bittasini qiymati уже avtomатиcчески tanlanib turadigan qilishingiz mumkin xohlasangiz misol uchun jinsda ham keling asosiy erkaklar ishlatadigan deymizda de. cheket qilib qo'ysak keyin bu yerda ham optionni olib tashlayman что пустой bo'lmasin xatoliklarni kamaytiramiz keling endi demak har xil ismlarni yozsak uh, numonov no, muminbek yoshi yigirma yetti dasturchi jsni biladi testlash deyman oky ko'ryapsizmi pastda уже chiqyapti ya'ni biza hozir tqt faylni как будто bir baza данных qilib ishlatyapmiz shu holatlarni demak sizlar takrorlab ko'rasizlar keyin sizlarga vazifa holatida beradigan ishim bor aynan Xo'p, bu yerda barcha ma'lumotlarni ko'rdik aynan post yoki get orqali ma'lumotlar olishlarni ko'rdingizlar hech qanaqa qiyin joyi yo'q faqatgina o'sha assoaii massiv holatida murojaat qilishimiz bor xolos I funksiyamizda yani e, ham ya'ni mana bu massiv nimani faylni ichiga yozayotganimiz ham u qadar qiyin emas fayl put content qilamizda, и все hedr so, qismini sekin sekin tanishtirib boraman hozircha redirectni ko'rsatib berdim xolos endi uyga vazifa haqida gaplashsak qiladigan ishingiz forma elementlari orqali mahsulotlarni ma'lumotlarini aynan tekst faylga yozish imkoniyatini qilish kerak bo'ladi ya'ni mahsulotlarni maydon nomlarini bor mana mahsulot nomi mahsulot turi ya'ni selekt qilishingiz mumkin oziq ovqatmi u yoki bo'lmasa qanaqa texnikami yoki bo'lmasa qurilish materialimi uni selekt qilasiz narxi bu demak nambar bo'ladi faqat bu yerda narxi mahsulotni misol uchun pachka ichida yotgan bo'lsa bittasiga nisbatan aytilgan keyin ishlab chiqarilgan sanasi muddati tugaydigan sanasi joylashgan rastasi ya'ni uni ham selekt qilasizada u, u uje a blokda do'konni a blokida turibdimi yoki bo'lmasa skladda yotibdimi de shu ma'lumotlar selekto qilasizlar soni nan bir holatida и bir pachkani ichidagi soni ya'ni shunaqa holat bo'ladi bitta pachkani ichida bitta o'zi keladi umumiy soni bo'ladi и так agarda misol uchun kelgan o'nta lekin bitta kelganning ichida pachkani ichida o'nta turgan bo'lsa demak umumiy yuzta keldi hisoblanadi keyin u yerda praysi bo'ladi to'g'rimi keyin o'lchov birliki ya'ni u donami kilogrammi litrmi shu holatlarni kiritish kerak bo'ladi keyin keyin shu ma'lumotlarni kiritib borasizlar to'g'rimi yana bitta txt fayl ochasizlarda uni ichiga umumiy umumiy statistikani kiritib borish kerak bo'ladi ya'ni necha so'mlik ya'ni nechchi million so'm bo'lishi mumkin ming so'm holati bo'lishi mumkin necha mahsulot umumiy summasini yozib boringlar yoki bo'lmasa faylga yozib o'tirmasdan srazu mahsulotlaringizni o'qib olib umumiy natijasini interfeysga chiqarishingiz -ke kerak bo'ladi qo'shimcha qiyinchilik holati aytmay ketdim ya'ni man darsda ko'rsatmadim imkon bo'lsa shu fayl ma'lumotlaringizni ya'ni jadval ma'lumotlaringizni o'chirish imkoniyatini qilasizlar uni bir qator o'ylab ko'ringlar подсказка sizlarga ge, aynan get orqali qilasizlar то есть глобальный massiv get orqali bajarsangiz bo'ladi tushunarlimi agarda qanaqadir bir savollaringiz bo'lsa demak bilasizlar kommentariyaga yozishingiz mumkin yoki bo'lmasa telegram kanalimiz bor u yerda bemalol savol berishingiz mumkin обсуждения qilamiz albatta har <laughs> qanday holatlarda demak bugungi mana shu darsimiz faqatgina forum <laughs> elementlari <laughs> bilan уже kirish qilyapmiz уже keyingi darslarimizda yanada chuqurlashtirilgan darslarimiz bo'lib o'tadi rahmat kuzatganingiz uchun layk va kommentariyala iltimos esdan chiqmasin siz uchun hech emas man uchun judayam katta bu baho hisoblanadi rahmat